Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanalida studiyamiz mehmoni ko'rsatuvi. Buyuk ajdodlari ulug'langan, boy madaniy meroslari qadr topgan yurt O'zbekistondir. Bu boradagi ezgu amallar barchada birdek iftixor uyg'otadi. Ularning ko'lami keng va shu bois takror va takror bu mavzuda mulohaza yuritish maqsadga muvofiq. Shu yilning aprel oyida prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev poytaxtimizdagi Xastimon majmuasida O'zbekiston islom madaniyati markazini tashkil etish taklifini berdilar. So'ng qaror qabul qilindi va uning ijrosi doirasida katta hajmdagi ishlar boshlandi. Bu xayrli ishlar yurtdoshlarimiz va xalqaro miqyosda qo'llab-quvvatlanmoqda. 1-sentyabr kungi tashriflari chog'ida davlatimiz rahbari islom madaniyati markazi nomini islom sivilizatsiyasi markazi deb o'zgartirish taklifini bildirdi. Xo'sh, mazkur g'oyaning negizida qanday ma'no-mazmun mujassam? Ushbu mavzuda suhbatlashish maqsadida bugun biz studiyamizga Naqshbandiya jurnali bosh muharriri Sultonmurod Olimovni taklif qildik. Prezidentimizning yangi taklifi yurtimizda qaror topgan islom madaniyatini, sivilizatsiyasini yanada nurlantirish sari qo'yilgan tabarruk qadam deya e'tirof etilmoqda. Siz bu borada qanday bir taassurotlarga, tasavvurlarga egasiz? Navruzjon, 23-iyunda shu markazni tashkil etish to'g'risidagi hujjat qaror qabul qilingan edi. Lekin ish ishtaha ochar degan o'zbek xalq maqoli bor-da. Mana 1-sentyabrdagi tashriflari chog'ida davlatimiz rahbari bu g'oyani yanada takomillashtirdilar. Bu chunki bu orada o'tgan mana 2 oydan oshiqroq bir davr mobaynida avvalo O'zbekiston fuqarolari, xususan ziyolilarining munosabatlari ommaviy axborot vositalarida, turli tadbirlarda bildirilyapti, xursandchilik kayfiyatlari. Ikkinchidan, buni xalqaro jamoatchilik ham yaxshi qabul qilib oldi. Buni shu markazning direktori Shohazim aka Munavvaribning aynan shu O'zbekiston 24 kanali orqali chiqishlarida ham qayd etdilar. Qanchadan qancha chet mamlakatlardagi shu mavzuga, shu sohaga aloqador va bundan manfaatdor xalqaro tashkilotlar hamkorlik qilishga taklif sifatida murojaatlar qilyapti ekan. Shuning uchun ikkinchi bir narsa bor, islom madaniyati markazi tushunchasi bilan islom sivilizatsiyasi markazi tushunchasi o'rtasida biroz farq bor. Bu farq aynan shu madaniyat so'zi bilan sivilizatsiya so'zi yoki termini o'rtasidagi farqdan kelib chiqadi. Shuning uchun hozirgi taklif ziyolilarimiz tomonidan ham, shu sohaga yaqin mutaxassislar tomonidan ham juda yaxshi qabul qilib olindi. Sababi madaniyat istaysizmi, istamaysizmi nisbatan ma'naviy qadriyatlar, axloq, mezonlari va yashash tarzi, madaniyati masalan, muomala madaniyati, san'at, adabiyotga yaqin tushuncha. Lekin sivilizatsiya endi bu katta tushuncha. Sivilizatsiya iqtisodiy va moddiy iqtisodiy boyliklarni ham, texnik taraqqiyotni ham o'ziga qamrab oladi va yashashni osonlashtirish, zamonaviylashtirish xususiyatlarini ham qamrab oladi. Masalan, yerlarni sug'orish tizimi. Buni axloqqa oddiy madaniyatga daxli kamroq, lekin sivilizatsiyaga daxli bor. Shuning uchun islom davrida juda katta sivilizatsiya yuz berdi. Butun islom tarqalgan hududlarda. Lekin endi shu yana bir islom olamida bir gap yuradi. Islom dinining daraxti, ildizlari Arabistonda paydo bo'lgan bo'lsa ham, shoxlari Markaziy Osiyoda ravnaq topdi, taraqqiy etdi, gurkiradi degan qarash bor. Lekin Markaziy Osiyoning sivilizatsiya markazlari bo'lgan shaharlari asosan bugungi O'zbekiston hududiga to'g'ri keladi. Buni qo'shnilarimiz to'g'ri qabul qilish kerak. Xo'p, shuning uchun O'zbekiston poytaxtida islom sivilizatsiyasi markazi va dunyoda yagona, islom olamidagi emas, dunyoda yagona shunday markazning islom sivilizatsiyasi markazi nomi bilan atalishi to'g'ri bo'ldi va bu nom bilan bog'liq yana takliflar kiritildi. Davlatimiz rahbari aytdilarki, endi 9 ta o'rta maxsus ta'lim beradigan madrasamiz bor. 2 ta bu yil 2 ta bo'ldi, Toshkent Islom instituti, ya'ni Mahadi bilan birga Mir Arab madrasasi, mashhur Mir Arab madrasasi avval faqat kollej, litsey diplomiga teng bo'ladigan o'rta maxsus ma'lumot beruvchi diplom berar edi. Bu yildan boshlab oliy madrasaga aylantirildi. Unda ham endi o'rta maxsus ta'lim tizimi ham saqlanib qolgan holda yangi bir oliy institutga o'xshagan bir madrasaga aylantirildi. Bular ham mana shu 2 ta oliy ta'lim muassasasi diniy yo'nalishdagi va 9 ta
o'rta maxsus ta'lim muassasasi ham shu islom sivilizatsiyasi markaziga birlashtirildi. Endi loyihani ham ko'rdik. Demak, uyg'unlik bor, yaqin. Uyg'unlik bor. Loyihani ham ko'rdik, juda katta bir imorat. Bir markaz barpo etilyapti. Uni funksiyalari ham, vazifalari ham shunga yarasha, juda katta kutubxona. Dunyodagi islom sivilizatsiyasi bilan bog'liq ma'naviy, moddiy, aqliy, fikriy, ma'rifiy bilimlarni majmuasi bo'ladi. Elektron versiyalari bo'ladi, kitoblar. Dunyo xohlasa islom sivilizatsiyasini o'rganaman. Shu soha bilan shug'ullanaman desa, shu yerga murojaat qiladigan bo'ladi. Xudo xohlasa kelajakda. Va bu aynan O'zbekistonda bo'lganligini butun dunyo tan oladi. Bunga hech kim e'tiroz qilmaydi, chunki shunga yarasha tariximiz bor. Shunga yarasha islom sivilizatsiyasiga qo'shgan ajdodlarimizning buyuk hissasi bor. Hozir siz to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, endi bu yerda juda katta imkoniyat paydo bo'ladi. Xorijlik mehmonlar kelishadi, o'zlarini mutaxassislar kelib hamkorlik qiladi. Ular uchun katta imtiyozlar beriladi. Har bir gapni yaxshi boshladingizda, o'sha yilgi sivilizatsiyalarni turli yo'nalishlarini aytingchi, mana insoniyat mana qadimdan boshlab kashf qilingan son-sanoqsiz yo'llar ichida baribir hech qachon buyuk ipak yo'lichalik insoniyatni, xalqlarni birlashtirgan yo'l bo'lmagan va aynan uning chorrahasida O'zbekiston rivojlanib qadimdan bizning mamlakatimiz, demak, hammamiz buni yaxshi e'tirof etamiz, yaxshi bilamiz, butun dunyo sivilizatsiyasiga, tamadduniga tamal toshini qo'yib rivojlantirib kelgan. Shu ma'noda aytingchi, sivilizatsiyalarni tabaqalash, ularni yo'nalishlarga ajratish mumkin. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, ular nimalardan iborat? Va o'sha davrdagi buyuk ipak yo'li davridagi sivilizatsiya bilan bugungi sivilizatsiyamiz qanchalik bir-birini to'ldirib boryapti? Endi qarang, o'zi sivilizatsiya degani civilis degan latincha so'zdan olingan, fransuzchaga keyin sivilizatsion bo'lgan. Sivilis degani davlatga xos, fuqaroga xos degan dastlabki ma'nosi, lug'aviy ma'nosi deymiz shunday. Lekin endi o'zi bunday termin atama sifatida, istiloh sifatida talqin qilinadigan bo'lsa, bilasizmi, aqlsiz yashashdan, vahshiy yashashdan. Uni arablar johiliyat deydi. Jahl so'zi o'zagida turibdi-da, johiliyatdan voz kechib madaniy, ma'rifiy, ma'naviy va aqlga, insoniyatning tafakkuriga suyanib yashashga o'tishga sivilizatsiya deymiz. O'zbekiston tarixida juda ko'p sivilizatsiyalar bo'lgan. Masalan, arablar bosqiniga qadar ham bizdan yuksak darajadagi sivilizatsiya bo'lgan. Buni zardo'shtilik dini, uning muqaddas Avesta kitobi 2700 yillar burun yaratilganini oling, yoki Aleksandr Makedonskiy, Iskandar Maqduniy bosib olgan davrda ham Markaziy Osiyoda bizning tuprog'imizda o'sha Makedonskiy yurtidagidan kam bo'lmagan sivilizatsiya bo'lgan. Keyin Makedonskiy davrida birlashish bo'lgan, g'arb bilan sharqning birlashishi. Arxeologik qazilmalardan topilgan osori atiqalarimiz O'zbekistonda yaratilgan osori atiqalarimizda sharq bilan birga o'sha aynan g'arbning sivilizatsiyasining ta'sirini tarixchilar qayd etyapti, u ashyoviy dalil sifatida muzeylarimizni va dunyo muzeylarini bezatib turibdi. Qarang, birlashyapti. Sivilizatsiya hamma vaqt turli madaniyatlarning yoki turli sivilizatsiyalarning sintezi orqali rivojlanadi. Shuning uchun buyuk ipak yo'li nima qildi? Buyuk ipak yo'li dunyo tarixida eng katta sintezning vositasiga aylandi. Sharqni g'arbga bog'ladi. Bu faqat savdo yo'li emas edi. Savdo vositasida aql, ilm, ma'rifat, ma'naviyat, sivilizatsiya uyg'unlashgan. Undan bu yoqqa, bundan bu yoqqa o'tgan. Endi qo'polroq bo'lsa ham, lo'lini eshagini sug'aruv, pulini oldigan xalqona bir oddiy bir gap bor. Ipak yo'li o'tgan hududlar shu savdo bilan o'tayotgan karvonlarga xizmat ko'rsatganmi? Xizmat ko'rsatish ham madaniyat va sivilizatsiya talab qiladimi? Xizmat ko'rsatgan. Ikkinchidan, ular nima olib kelayotganidan, nimani olib o'tayotganidan xabardor bo'lganmi? Bir qismini sotib olganmi? Sotib olish uchun o'zida ishlab chiqarilgan. Nimanidir almashganmi? Ko'ryapsizmi, savdo yo'lida faqat ipak tashilmagan. Bosh maqsad, ramziy ma'noda buyuk ipak yo'li deyiladi. Lekin buyuk ipak yo'lidan o'tgan karvonlar faqat ipak tashimagan. Yo'l yo'lakay shu mamlakatlarni bog'lagan, tovarlarni u yoqdan bu yoqqa, bu yoqdan bu yoqqa olib o'tgan. Bular orasida kitoblar ham bo'lganmi? Bir ish qurollari bo'lganmi? Uni namunasini olgandan keyin
agar u ustunroq bo'lsa, bu mamlakat, bu ustunroq bo'lsa, umum mamlakat o'rgana boshlaganmi? Shu butun agar bunday sodda qaraydigan bo'lsak, buyuk ipak yo'lining ahamiyati kamayishi bilan Markaziy Osiyodagi sivilizatsiyalarning ozgina orqaga ketishi ro'y berdi. Istaysizmi? Istamaysizmi shunday shu kema yo'lining ochilishi, Hindistonga kema yo'lining ochilishi, shu maqsad bilan Amerika qit'asining Kolumb tarafidan kashf etilishi, arzon kema yo'li arzon yo'l bo'ladi-da, arzon yo'l paydo bo'lgandan keyin karvon bilan bizni chorrahada turgan mamlakatimizdan o'tadigan savdo yo'llarining ahamiyati kamaydi. Va mana shundan keyin taraqqiyotimizda istaysizmi istamaysizmi ozgina orqaga ketish bo'ldi. Endi sivilizatsiyalar ko'chib yuradi degan ilmda bir qarash bor, qonun bor. Bir joy ko'l bo'lgan joy bir kun cho'l bo'ladi deydi xalq. Qarang, o'sha qonunni xalq oddiy qilib aytadi. Bir kun cho'l bo'lgan joy bir kun ko'l bo'ladi deydi. Mana eramizdan oldingi antik davrlarda Yevropada juda katta ko'tarilishlar bo'ldi. Masalan, Yunon adabiyotini oling, o'sha antik davrdagi buyuk-buyuk asarlarni olding. Keyin Yevropa buni unutdi. Aristotelni oling va hokazo. Unutdi, o'zlari unutdi Yevropa. Sivilizatsiya ko'chdi. Qayerga ko'chdi? Islom dunyosiga ko'chdi. Islom dunyosi deganda ham aynan arab istilosidan keyin Somoniylar va Xorazm shohlar davlati, mustaqil davlatlar qurilgandan keyin O'zbekistonda juda katta sivilizatsiya yuz berdi, islom sivilizatsiyasi. Va o'sha antik davrdagi ilmlarni arab tiliga tarjima qilib o'zlashtirish boshlandi. Beruniylar, masalan, Ibn Sinolar, Farobiylar, Xorazmiylar faqat islom olamidagi ilm bilan bu cho'qqiga yetgan emas. Mana Farobiy qancha tarjimalar qildi, sharhlar qildi. Ibn Sino shuni o'qidi, Aristotelni Farobiy orqali o'rgandi. Endi Yevropaga mana shu 9-12 asrlardagi Markaziy Osiyo islom sivilizatsiyasi Yevropaga Yevropani o'zini tarixini, tarixidagi ma'naviyati va sivilizatsiyasini qaytarib berdi. Endi ikkinchi buyuk bir sivilizatsiyamiz bor. Bu Mo'g'ul istilosidan keyin, Mo'g'ul istilosi davrida 13-chi asrni oling, meros yo'q hisob. Kitob yo'q hisob. Imoratlar buzilgan, minori kalon masjidi kalonga ham ziyon yetkazilgan. Endi xo'p 13-chi asr biz uchun bu o'rtalik bo'shliq. Lekin 14-chi asrdan Temur hokimiyatini qo'lga olganidan keyin 14-chi asr oxiri 15-chi asrda yana buyuk bir sivilizatsiya paydo bo'ldi bizning yurtda. Shu qadar buyuk zotlar paydo bo'ldiki, dunyoni oldiga o'tib ketdik. Aql, farosat, ma'naviyat va madaniyatda. Men bir o'zim bir mutaxassis sifatida aytayin, Bobur aytadiki, Husayn Boyqaroning zamoni shunday bir ajib zamondirki deydi. Kimki qaysi sohani etagini tutsa, men hozirgi til bilan aytayapman. Etagini tutsa, boshini tutsa, uni eng yuksak darajaga ko'tardi deydi. Sivilizatsiyalarning bir xususiyati shuki, oliy cho'qqini ko'zlaydi. Minorni ham kalonini quradi, kattasini quradi. Masjidning ham kattasini quradi. Shunday davlatlar borki, harbiy quvvatini boshqalarga, qo'shnilarga ko'rsatish uchun to'pning kattasini yasagan, qo'yib qo'ygan. Yoki qo'ng'iroqning urushga chaqiradigan qo'ng'iroqning eng kattasini yasagan. Lekin biz masjid minori azon aytish uchun, ibodat uchun va masjid ham ma'naviyat taraqqiyoti uchun shunday sivilizatsiyalarni dunyoga berdik. Ana endi markaz shuni hozir ham dunyo biladi. Uni qisman isbotladik, lekin bu kam. Hali bu dengizdan tomchi. Ana shu markaz O'zbekiston jahon sivilizatsiyasiga, umum bashariyat aql farosati, aqli, tafakkuriga nima qo'shganligini yorqin tahliliy tadqiqotlar orqali ko'rsatish imkoniga ega bo'ladi. Sultonmurod aka, siz minorlar haqida gapirdingiz-da, qadimdan ajdodlarimiz mana shu osmonopar baland minorlar qurishni ertalab uyg'ondan azon o'qilgan, lekin boshqa bir mamlakatlar ihromlar bilan taqqoslaganda ham shunday bir tushuncha va tasavvurlar ham bor-da. Bularni salobati, mavqei juda yuqori. Yana qaysi ma'nodaki, o'sha yerdan turib bizni ajdodlarimiz dunyoga teran nigoh bilan uzoqlardan qarashga, yuksaklardan qarashga bir harakat qilgan bo'lishsa ajab emas va mana shu davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilayotgan g'oya, markazning tashkil etilishi ham xuddi mana shu tushunchalarni chuqur o'zlashtirilgan, g'oyani bir mukammallashtirish tomonidagi bir ezgu sa'y harakat emasmi? Yana bitta shu juda to'g'ri aytdingiz. Yana bitta shu minor bilan bog'liq bir gapni aytaylik. Minor ma'naviyat, azon aytiladi.
намазга чорланади. Лекин бу минорни, масалан 11-чи асрда қурилган минори Калон, 12-чи асрда қурилган Вобке минори, масалан, икаласи бир-бирига жуда ўхшаш. Ҳозиргача қандай бўлса шундай турибди. Ёки Сомонийлар мақбараси. Булар ҳаммаси маънавият учун, дин учун, Худо йўлига қилинган, лекин уни илмичи, уни геометриясичи, уни реконструкциясичи, уни муҳандислик, инженерлик нуқтаи назардан у қанча билим ва шунча асрлар бузилмасдан шундай туриши учун уни тагида қанча арифметика ётибди, қанча география ётибди, қанча геология ётибди ва бу табиий фанлар билан гуманитар фанлар ўртасидаги уйғунликнинг натижаси. Ана цивилизация деганда биз энди фақат гуманитар соҳалардаги ютуқларимизни эмас, айнан ана шу табиий фанлар илми зоҳир ва илми ботин деб иккига ажратишади. Ислом тарихида илмни ақлга суянадиган илмларни илми зоҳир дейшади. Ва табиий фанлар деган фанларимизни ҳаммаси ҳам мана шу илми зоҳирга киради. Мана шу илми зоҳир нуқтаи назардан ҳам биз ўша пайтларда шу қадар юксак даражаларга кўтарилганлигимизни кўрсатиб турибди бу иморатлар. Энди биз шуни ўрганишимиз керак. Бизни орқада қолган жойимиз Европа, Европа Америкага йўл очди денгиздан, Осиёга, Ҳиндистонга йўл очди. Очиқини айтганда Американи, Австралияни кашф қилди. Африкани тўлиқ олди. Африкани тўлиқ олди. Осиёни катта қисмини олди ва бойликларни ўзига ташиди. Шуни эвазига, шуни эвазига кейинги асрларда кейинги 5 асрлар мобайнида техник жаҳатдан дунёда ҳаддан ташқари тараққиётга эришди. Лекин шуни заминида ҳам бизни фанларимизнинг хамир туриши турибди. Буни улар айтмайди. Ўзимиз айтишимиз керак. Энди айтишга катта фурсат туғилди. Энди фурсат туғилди. Мана марказ ташкил. Энди марказ шуни айтишга имкон. Дунёни шу мақсадларни ўрганишга чорлавчи маскан бўлади, шундайми? Албатта. Албатта, шунинг учун бу олимларни ҳам шу соҳа мутахассисларини ҳам биргаликда бирлашишга шу марказнинг фаолиятига агар қўлдан келса ёрдам беришга шу марказ билан ҳамкорлик қилишга ундайди деб ҳисоблайман. Катта раҳмат, Султонмурод ака. Бугунги суҳбатдошимиз Нақшбандия журналининг бош муҳаррири Султонмурод Олимов эди. Ташрифингиз учун миннатдорчилик билдирамиз. Ўзбекистон 24 телеканали ўз кўрсатувларини давом эттиради. Ўшлашгунча хайр. Саломат.